Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, vatandoshlar. Sog'misizlar, salomatmisizlar? Xorijda aka-ukalar ham. Sizlar sog'misizlar? Eson bo'linglar. Bugun biz mana uzunligi 3 metr bo'lgan ikkita olma 1,5 metrdan qilingan. Eniga 56 sm qildik. Buni endi maxsus zakaz qilganligi uchun enini 60 qilmoqchi edik, 56 qilib bering. Eshigimda sig'mas ekan deb shunday qildik. Kiletkasi bo'ldi, shularni sizlarga izohlab tashlab qo'yaylik dedik. Oyoqlari 15, nimani o'zi 85 общий bo'yi. Jami 1 metrda endi. Enini 56 sm qilib tayyorladik. Bu maxsus jo'jalar uchun bo'lsa kerak, men bilishimcha. Qo'naqlar ikkita bo'lsin dedi. Qo'naqlar ikkita bo'yishi cho'prak jo'ja sig'arkan. 2 qavat qilib qo'ydik. Hamma yo'g'i fanerdan bo'ldi. Orqa tomonlari ham faner. Eshiklar o'sha 10 chapqil qildikki, bunday juplab qo'yganda ikki oyog'i 10 kelaveradi deb qildik. Taylarni setga bosdik. Qiziqqanlar bo'lsa shundan yasab berilaveradi. Narxchi deganlarga 800 ming so'mga mana shu bir jupi taylab berilaveradi. Ya'ni 400 ming so'mdan bo'ladi. Qiziqqanlarga. Endi marta bitta xo'rozga tayamiz bordi, ertalab bitta xaridorimiz keluvdi, uni tayyorlab berdik. Uzunligi 1,22, eni 85, bo'yi 85 dan. O'rtasi bo'lanoq jo'ja xo'rozimni ajrataman dedi. Mana o'rtada fanerli qilib bitta qavatni tayyorlab berdik mana. Mana o'rtasi bo'loq, ikkita eshik mana. Pastidagida mana bitta xo'roz o'zi turaveradi, bobo xo'roz. Bunimiz 700 ming so'm. Tomini yopib beriladi. Aytganda qilib, xudo xolasa zo'r bo'ldi. Mana bu g'aladonni